Menimcha hiç kim beni tek saçta görmegen. Kale tek saç yarışar mıken bence? Mene. Hoppa. Tek ömüm daha koysa. Kale diyor. Ayomingiz muborak bo'lsin. Ilohim keyingi jumalada ham ko'rishish, mana shunaqa tabriklash nasib qilsin. Qalay kayfiyatingizlar? Qanaqa dam oldingizlar? Bugungi kuningiz qanaqa boshlandi? Energiya bilan boshlandi degan umiddaman va bugungi kunimiz oxirigacha shunaqa o'tsin. Bugun men boshlovchi ekanman. Aqua Midline kasalxonasida voydot avtobus meni qismi. O'sha yerda boshlovchiman. Men sizlarga videolar olib boraman, ko'rasizlar. Shuna qilib, Aqua Midline dagi tadbir admin bo'ldi. Boshlovchi bo'lmadim. Bekorga klassik kiyib, chiroyli popoqlarimni kiyib, chiroyli klassik kiyimlarimni kiyib tayyor turdim. Mana go'zalini bu olib, mana takoy bu olib. Siz admin? Mana shu mahallada turasanmi? Ha. Masjiddan baqirasan-u, lil keldi deb mashinamni ko'rib, ha? Nitr yer turdim. Ne kelding, nima xizmat? Shakar beringlarmi? Yo'q. Go'shingla qolmay qoldim. Singillari Nilfar opa, chin qalbimdan tabriklayman. Hech qachon g'am ko'rmang. Mana shu gulday chiroyli bo'lishiga qarashmash bo'lib qoldim. Kech bo'lishiga. Uf. Sizlar ham mana juvachka chaynab chakagilar. Orib ketadimi? Shunchalar chakagim orib ketdiki, mana hozir vaqt topib juvachkamni tashlayapman. Inao nimadir demo. Ha. Kech bo'lishiga qaramasdan bir insonni tug'ilgan kuni o'tib ketdi, lekin o'tib ketgan bo'lsa ham mayli 3 kun nishonlaymiz deb hozir sovg'a olgani ketyapman va u insonni sizlarga ko'rsataman. Sabr.